Xo'p, endi biz wishlik istak xohish ma'nosidagi wishlik gaplarni o'rganamiz. Bu yana bir test variantida eng ko'p uchraydigan mavzulardan biri. O'zi sodda kichkinagina mavzu, lekin biroz chalg'ituvchi xarakterga ega. Shuning uchun ham bularga yaxshi diqqat bilan quloq solasizlar. Yo'qsa bu testdan, bu qoidadan yaxshi kutmanglar, ogohlantirib qo'yay. Xo'p, demak, nima deymiz endi buni? Veshlik, malikning sodda qilib aytganlik veshlik gaplar deymiz. Bu ko'pchilikka ma'lum. Demak, vesh o'zbek tilida odatda qaniydi degan ma'noda tarjima qilinadi. Demak, qaniydi deb tarjima qilinadi. Endi xohlardimki degan ma'no ham bo'ladi, lekin shunaqa tarjima qilsanglar ancha mos keladi. Masalan, xohlardimki degan ma'nodan beriladi, lekin xohlardimki, lekin qani degan ma'noda bersa yana ham yaxshiroq bo'ladi. Keling, shol ma'lumi shart emas. Qaniydi ancha mos keladi shunga. Xo'p, endi bu nima? Bu odatda uchala zamonga ham bemalol tusha oladi. Hozirga kelasi o'tgan zamonlarda ham bemalol tusha oladi, faqat o'sha zamonlarda o'z bu qoida o'z formulasiga ega. O'sha formulaga yaxshi e'tibor beramiz. Bular ham noreal ish harakatlar ma'nosida ishlatiladi. Chunki yodingizda bo'lsa, iflik gaplarda biz noreal gaplar haqida gap eslatib o'tgandik. Demak, noreal gaplar haqida eslatib o'tgandik. Bu ishlik gaplar ham noreal deyiladi. Chunki bilasiz, gapi ma'nosi hozir va kelasi zamonda bo'lsa ham, u yerda o'tgan zamon ishlatilishi yoki boshqa zamonlarga kelishi bu noreal harakatligini bildirib turadi. Demak, bu odatda biz 3 xil ko'rinishga ega deymiz, mayli. 3 xil ko'rinishga ega deymiz. Demak, birinchisi misol uchun agar biz hozirgi va kelasi zamonda hop nimadir misol uchun nimadir bo'lishini xohlasak yoki istasak hop istasak quyidagi formulani ishlatamiz. Demak, bu yerda odatda bilasiz, hozirgi vaziyat biz xohlayotgan narsa bilan teskari bo'ladi. Demak, biz xohlayotgan vaziyat bizning hozirgi turgan vaziyatimizga teskari bo'ladi, chunki biz shu narsani xohlaymiz, chunki bizda shu narsa yo'q degan hozir. Misol uchun, mana aytishimga qarang, bu hozirgi va kelasi zamon, mana bu yodingizdan chiqmasin. Hozirgi va kelasi zamon uchun ishlatiladi. Xo'p, endi birinchi formulasini yozib beray, keling. Demak, subject plus wish. Bu yerda wish xohlagan zamonda kelishi mumkin, xohlasa wished bo'lishi mumkin, xohlasa wishes bo'lishi mumkin, farqi yo'q. E'tibor bermanglar unga, iloji boricha. Wishdan keyin yana ega keladi-da, ana undan keyin biz bu yerda past simple qo'llaymiz yoki gapga qarab ba'zan gapni ma'nosiga qarab could modal fe'lini ham bemalol qo'llasak bo'ladi. Hozir men buni formula qilib yozib beray. Xo'p. Mana qilamiz mana. Demak, past simple qilib tashlaymiz-da. Mana ichiga yozamiz. Demak, past simple keladi yoki ma'noga qarab could modal fe'li keladi. Fe'lni birinchi shakli bo'lib keladi. Xohlasangiz bu yerda where kelishi ham mumkin. Farqi yo'q, ma'noga qarab. Bu yerda misol uchun shunaqa bo'lishni xohlardim desangiz, where yoki qila olishni xohlardim desangiz, where ham kelishi mumkin. Demak, bu gapni ma'nosi present or future meaning deymiz buni. Hozir va kelasi zamondagi ma'nosi. Endi qarang, misol uchun mana siz hozir o'tiribsiz-da, aytyapsiz, qaniydi ucha olsam deyapsiz, to'g'rimi? Qaniydi ucha olsam deyapsiz. Misol uchun bu yerda bunaqa boshlanadi. Mana I wish I could fly. Mana qo'shiqlarni, mana bu gaplarni siz qo'shiqlar tarkibida ham ko'p eshitgansiz. Mana bu tarjimasi, demak, qaniydi ucha olsam. Ko'rasizmi, ucha olmoq modal fe'l bilan keladi, qo'ldan kelmoq ma'nosida. Mana I ega wish
Ha, yani iyi geliyordu. Subject iyi could fly geliyordu. Bu kaçan hoşlayıptı bu? Hazır. Yani demek hazır 3 alışını hoşlayıptı. Hazır 3 alışını hoşlayıptı. Bu demek hazır ki zaman manası. Mani göre yapsın mı? Hazır 3 alışını hoşlayıptı bu yerde. Eğer hoşlasanız, misal için bunu başka misal geçmemiz mümkün. Sarah wishes. Sarah wishes. No, Sarah wishes deyimizde. She didn't have to work tomorrow. Bana bir kere lazım vereyim o yüzden demek Sara hakla yaptı ki işte haniydi o irtige işleşke doğru kemese bana gap irtige hakla gidi yaptı lakin past simple durdu görevsiz mi? Etibar benim burada fakat past simple kod ve kuvaya keler kele zaman hazırki zamanı umma işletilmeydi buyurdu geliştige bana Sara bana wishes dedi yazıldım mı? Wishes she didn't have to work tomorrow. Qaniydi Sara ertaga ishlamasa deb o'ziga o'zi orzu qilyapti. Sara xohlayapti. Lekin I wish desa ham bo'ladi bu yerda. Qaniydi Sara ertaga ishlamasa deb men xohlayapman. Mana bu esa kelasi, ya'ni ertaga. Ertaga ishlamasa deb ertaga ishlamasam deb xohlayapti. Ertaga ishlamaslikni deb yozilib ishlamaslikni misol uchun xohlayapti deyiladi bu yerda. Yoki mana xohlasiga misol berishingiz mumkin. Misol uchun aytaylik I wish it I were nima deymiz endi? I wish it I were misol uchun rich. Men qaniydi boy bo'lsam deb xohlovdim. Qaniydi boy bo'lsam bu degani men ya'ni endi kelasi zamonda kelasi yoki kelasi yoki hozirgi zamonda boy bo'lishni demak boy bo'lishni xohlayapman degan ma'noda beriladigan narsa mana ko'ryapsiz mana could past simple ni ham berdik mana past simple ni ham berdik. Kod bilan ham ishlatdik mana bu yerda modal fe'l. Yoki va bilan ham ishlatdik. Voz qo'ysangiz ham bo'ladi, hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Mana endi biz mana bu misollarga e'tibor beramiz. Mana bu kitobda, demak, ayo bu kitob shartmasa ham sizni chalatar ekan. Haliga qog'ozga e'tibor beramiz, masofaga. Hop, mana bu yerda beshlik gaplar berilgan, ko'ryapsiz? Mana beshlik gap bo'yicha ketyapti, demak. Ingliz tilida bu qurilma ham haqiqatga to'g'ri kelmaydigan vaziyatlar uchun qo'llaniladi. O'zbek tilida, demak, qaniydi. Qaniydi deb tarjima qilinadi. Qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi, debdi bular ham. Odatda hozirgi zamondagi istak, vaziyatdan nolish, o'tgan zamonda esa pushaymonlik va amalga oshmagan istaklarni ifodalaydi. Endi mana bu birinchisi. Hozirgi zamon uchun qurilmasi quyidagicha gap bilan ifodalanishi ifodalangan mazmun va haqiqiy vaziyat teskari bo'lgan holatda ishlatiladi. Demak, hozirgi va kelasi zamon deb aytaylik shuni. Kelasi zamon qolib ketibdi. Hozir va kelasi zamon uchun deb qo'yamiz. Mana formulasi egadan keyin wish keladi, keyin z yo keladi yo kelmaydi, ega, keyin past simple yoki could kelishi mumkin deb yozib qo'yibdi bular. Mana I wish that he were here now. Demak, xohlardimki u shu yerda bo'lishini. Mana hozir xohlayapti. I wish that I had an umbrella. Qaniydi soyabonim bo'lsa hozir deyapti. Mana soyabonim yo'q hozir, lekin qaniydi bo'lsa. Mana u had past simple'da turibdi. Yoki yoki he wishes that he didn't have to work. Mana bu misol bor ekan. U xohlayapti shu qaniydi u ishlashga to'g'ri kelmasa. Yoki she wishes that she lived near to her work. U xohlayapti, yoki qaniydi u shu ishiga yaqin joyda yashasa deb xohlayapti degan ma'noda beriladi. Ko'rasizmi, past simple bu. Demak, hozirgi va kelasi zamonda nimadir xohlasak, biz past simple va could yoki were ishlatishimiz mumkin bemalol. Xuddi mana bu formula kabi. Xo'p, endi keyingisi. Demak, bu birinchisi edi. Bu hozirgi va kelasi zamon uchun. Buni bir deb qo'yamiz. Endi ikki qo'yamiz. Demak, agar biz yo'q, shoshmay turing. Sizlarga if only haqida ham bir ma'lumot berib ketsam yaxshi bo'lardi. Xo'p, keling, yana bir nimani eslatib o'tay. Wish'ga teng turadigan yana bir qurilma bor. Bu qurilmaning nomi if only deyiladi. If only ham wish kabi bir xil
şarait gibi xüsusiyyət deyil. Gəlin buraya formülasyonu yazıb yaramın. Demək if only deyimizdə plus subject plus bu dümana şunların uzikilə davamı köçürüb şunlarla məşək qoyub qoyamız bunu. Demək if only deyəniyəm xuddu bir iş ki oxşəkənlərsə yəni qəni edib tərcəmə qılasılar. İkilası bir xil nərsə fəqat qormuşu boşqa çünki mələ if only iyi gəliyəbdi if only deyəniyəm iyi gəliyəbdi. Bu qani edib tərcümə qılıyla xoqlardım ki, qani edim. Asas iyi ki, mənə bir de gelədim bunu. O yan bir xil xüsusiyyət ki, iyi. Mənə bu vişni oranı gəl, vişni oranı gəl, if only qüysə eləyəm, bu olaydı. Heç qısı yox. Gelişdi, ya, misal üçün mənə, misal yazıb biri. Mənə, xoq, if only I could fly. I could fly. Manası bir xil. Bir xil manası iyi. Xoq, iltimas, bu boşqa nəsə gəndir düşünməyli. Bir xil nərsə. Endi mən keyinroq aytib o'tmoqchi edim, keyin qarasam keyinroq ham baribir shu formulalarni qaytarib shu qoidalarni baribir qaytarib chiqishim kerak ekan, shuning uchun ham yo'l-yo'l berib ketyapman. Mana bu yerga if only sarf faqat bir sal boshchiroq bo'ladi, mana if only bitta Sara if only Sara didn't have to work tomorrow deb yoziladi. Bu yerda wishes qo'yilmaydi, chunki o'rniga if only qo'yilyapti, bilasiz mana bir xil ko'ryapsizmi? Bir xil kuchga ega. Bu yerda ham misol uchun if only I were rich. Agar gapimizda javob variantida was were bo'lmasa, agar was olsa ham bo'ladi, hech qisi yo'q. Ya'ni aynan you dan keyin emas, u chiqib he sheet I dan keyin olsa bo'ladi. Demak, if only ham bir xil qudratga ega, bir xil narsa wish bilan, buni farqini ajratish kerak emas. Çünkü variantdagi ipte ko'rib qolsangiz nima ekan deb yurmaylik. If only degani ham bu ham keyin yozib beraman. If only bir xil kuchga ega. Qani deb tarjima qilinadi. Xo'p. Endi bu ikkinchisiga o'tamiz. Birinchisi bo'ldi. Agar biz. Xo'p, o'tgan. Demak, agar biz demak, o'tgan zamondagi sodir bo'lgan yoki sodir bo'lmagan farqi yo'q, sodir bo'lmagan biror uchun narsa uchun pushaymon bo'lsak yoki afsuslansak yoki afsuslansak yoki o'tgan zamonda amalga oshmagan istaklarni, hop, demak istaklarni ifodalash uchun quyidagi formuladan demak foydalanamiz. Xo'p, bu nima degani? Bu degani o'tgan zamonda nimadir qilishimiz kerak bo'lgan qilmaganmiz yoki nimadir qilmasligimiz kerak bo'lgan qilganmiz yoki amalga oshmagan hozirgi zamon bilan teskari bo'lgan ish harakatlarga nisbatan ishlatiladigan forma. Bu faqat o'tgan zamondagina ishlatiladi. Bu yerda ham if only ham ishlatiladi. Bir xil kuchga ega. Demak, subject plus wish plus formal z qo'ysangiz qo'ying, qo'ymasangiz shart emas. Bütün şunu tepeye ham yazıp koyayım. Ertege bir de z var eken siz yazmayapsız diye bir yürümeli. Bileme abi türü deyendige. Sağ nırsıge isten çıkıp olsa boldum. Z ki yine subject geledi ki yine past perfect. Yani past perfect deyeni bilasız. Had plus not or fiillerin üçüncü şekli tor fiil geyse. Demek di idi koşup koyamız. Hop. Demek not or fiillerin üçüncü şekli tor fiil geyse. Diye qo'shib qo'yamiz. Mana bu demak, yuqorida present va future meaning dedim, bu yerda esa past meaning bo'ladi bu yerda. O'tgan zamondagi ma'nodagi gap bo'ladi ma'nosi. Xo'p, if only degan xuddi shuni hozir beraman. If only dan keyin mana buni shunday qo'yib ko'chirib qo'ysak bo'ldi. Mana shuni o'zi ko'chiramiz va qo'yamiz. Bu so'roq kerak emas bizga, qolsa kerak emas. Mana if only ham bir xil kuchga ega, xavotir olmanglar. Endi bu nima degani? Bu degani bu misol uchun aytishingiz mumkinki
Mən təsəvvür edirəm. Siz matematika fakültetine kirib qoydunuz. Misal üçün ötken oxuşa kirib qoydunuz da. Lekin siz aslında kompüter sahası boyunca oxuşunu devam ettirmoqçuydunuz. Lekin vaxt ötüp ketdi. Endi keç endi. Siz burada pişeyman, afsuslanıyorsunuz da. Qani idi ötkeyle matematikaga emas, fakültetiga emas, kompyuter sohasiga kirganimda edi deb afsuslanasiz. Yoki amalga oshmagan istakni siz endi xohlab turibsiz. Misol uchun mana I wish I had misol uchun keling enter it yoki mana o'qisangiz I wish I had studied computer science instead of mathematics. Mana qaniydi, keling mana last year deb qo'yaylik. Qaniydi, matematikani o'rniga men kompyuter sohasida o'qiganimda edi deb xohlayapsiz mana. Past perfect qo'llanyapti, ko'ryapsizmi? Past perfect qo'llanyapti. Ha, bu misol unchalik qiyin ham emas, unchalik qiyin ham emas. Mana bu Grammarway kitobida ko'ryapsiz, wish bilan only if on deydi, bitta qilib berib ketgan mana. Ko'ryapsizmi mana? Bir xil formula bilan berib ketgan. Mana bu yerda ham xuddi o'tgan zamonda express regret that something happened or didn't happen in the past. Demak, o'tgan zamonda sodir bo'lgan yoki sodir bo'lmagan ish harakatda endi afsuslanib o'tiribsiz, deyapti mana. I wish I had got your message earlier. Qani edi SMS'ni xabarini ertaroq olganimda. Demak, kech olgan endi. Kech degan ma'noda beriladi. Yodingizdan chiqmasin. Xo'p, sizga yana bir sirni ochaman. Bunga sal ehtiyotkorroq bo'lasizlar. Agar qaranglar. Buni nima aytish kerak qo'rqadi sizlarga. Mana yuqorida qarang. Yuqorida kod modelini ishlatdik. Ma'noga qarab to'g'rimi? Ishlatdik. Qani edi ucha olsam, qila olsam degan ishlatdik. Endi o'tgan zamonda biz shu kod modelini qo'yib ishlatmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Qani edi shu uch misol uchun shuni qila olganimda degan bilan ishlatsak qanaqa bo'ladi? U yerda siz ana endi bu yerdan xo'p yo'q, qo'rqaman sizlarga aytishga bu narsani. Lekin variantda bordi mana. Agar misol uchun qani edi qila olganimda, demak qani edi qila olganimda ma'nosida kod modal fe'lini ishlatmoqchi bo'lsak ikki nuqta qo'yamizda mana formulani yozib beraman. Xuddi o'sha formula. Demak subject plus wish yoki z qo'yishingiz mumkin agar xohlasangiz yoki har doim z ni xato yozaman. Qo'yishingiz mumkin agar xohlamasangiz shart emas. Mana undan keyin subject plus qarang. Could have va noto'g'ri fe'llar uchun shakli to'g'ri fe'lga esa did qo'shiladi. Aniq shaklda ishlasangiz ham bo'ladi. Qani edi shu ishni qila olganimda if only bilan xuddi shunaqa. If only bilan xuddi shunaqa ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni mana shuni ko'chira olamizda. Buni bu yerga o'zgartirib qo'yamiz keyin. Ya'ni if only mana buni olib tashlaymizda. Demak, could plus have yozib qo'yamiz bo'ldi. Yana qaytaraman. Agar xuddi o'tgan zamonda shu qani edi shu ishni qila olganimda ma'nosini ishlatmoqchi bo'lsangiz, could have fe'l uchun shakl ishlasangiz ham bo'ladi. Faqat o'tgan zamonda, hozirgi kelasi zamonda emas, hozirgi kelasi zamonda mana bu yerda kodni o'zi bor, fe'lni birinchi shakli bilan turibdi. Faqat o'tgan zamonda bo'lishi kerak. Misol uchun mana keling. Xo'p, mana bu misol if only dan berib ko'raylik. If only shundoqona gapni o'zini ko'chirib qo'ysak bo'ladi. Demak, if only mana bir xil bekalasi. Demak, kodga misol bermoqchi bo'lsak, misol uchun I wish it olasangiz I wish it I could have nima deymiz endi qani edi shu ishni qila olganimda o'sha paytda I wish I could have said I could have told misol uchun keling mana Jane I could have told Jane what I felt like what I was feeling deylik mana what I was feeling the other day. Demak,
Kaniydi Uşak günü, yani Uşak günü ezazı dediğim birinci gün oldun, yok ki Uşak günü dedi, birinci gün oldun. Ne mahsus kılıyordu kendimde, kaniydi cenge ayıta olganımda idi. Bana karın, ayıta olganımda idi, kolumdan kıyandı idi dedi. Tercümesi demek, kaniydi bir neçe gün oldun. Nemanı, hop, nemanı, ne his kılıyordu kalayotganını hop demek Jane'ge ayda olganımda edi. Demek bu bana bize azı dediği yani bu utken zaman past simple'da bildir adı yodun çıkmasın. Yani bunu oradan if only koysayacağım bu arada farkı yok. İkilesi bir film. Bana gördük ki öyle bir model fiil tercihması manası da kigenlik için biz model fiilde işlettik. Benimce çünerli bu kaldı. Bunun farkı. Hop, endi bizde üçüncü tur kan var. Üçüncü turunu endi biraz yine ne desem ki biraz yine çalışınız mümkün. Endi karayın. Eğer biz birar bir mevcut demek vaziyetten şikayet qilsak yoki o'sha vaziyatni o'zgarishini xohlasak vaziyatni o'zgarishini xohlasak hop quyidagi demak formulani ishlatamiz. Hop, bu nima degani endi bu birozgina chalg'ituvchi narsa. Hop, endi buni biroz yana tushuntirib o'tay. Buni maqsad shuki, bu yerda biz biror bir mavjud vaziyat sizning asabingizga o'ynab, jahlingiz chiqarib turgan bo'lsa yoki sizni nimadir qilishga xalaqit berib turgan bo'lsa, bu narsa ko'proq shikoyat yoki norozilik. Shikoyat yoki norozilikni ifodalaydi. Norozilikni ifodalasa deymiz ifodalasa yoki shu biror bir vaziyat bo'lib turibdi shuni biz o'zgarishini xohlasak misol uchun kuni bu yomg'ir yoyapti qaniydi yomg'ir yog'ishdan to'xtasa shamol esyapti qaniydi shamol esishdan to'xtasa kimdir misol uchun eshik misol uchun parda taqillatyapti taq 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 qilib qaniydi taqillashni to'xtasa qaniydi suv misol uchun haqorat qilishni bas qilsa qaniydi ko'p gapirmasa degan gaplar bo'ladi mana bu gaplarni hammasida biz quyidagi formulani ishlatamiz subject plus demak wish plus z va yana subject plus bu yerda ana endi would plus fe'li birinchi shakl xohlasangiz yoki continuous ham bo'lishi mumkin. Demak, would plus fe'li demak ki birinchi shakl kerak bo'ladi bizga. Fe'limizni birinchi shakli kerak bo'ladi yoki be plus verb plus ing plus ing qo'llasak ham bo'ladi. Hop, demak bu yerdan keyin plus qo'shilmasdan chiqmasin. Hop, mana bu ko'rinishdagi formulani ishlatsak bo'ladi. Yoki if only ham xuddi shunaqa. If only deymizda, plus deymizda, shunaqa buni o'zini ko'chirib qo'yamiz xolos. Yana mana bu ko'rinishda. Ha, bu ikkala formula bir xil. Faqatgina qoidasini to'g'ri tushursanglar bo'ldi. Ko'pchilik aytadiki, biz buni qanday ajratamiz? Yuqoridagi ho'p, birinchi formulaga misol uchun bu shikoyatmi, boshqami? Siz oldin yaxshilab ajratib oling. Shikoyat degan ma'nodagi gaplar bor, oddiy gaplar bor. Shikoyat bizga o'zidan bilinib turadi. Qaniydi shunday qilishni to'xtasa, qaniydi shu narsani bas qilsa. Yoki bu yumshoqqina haligi nima deydi? Polite imperative deydi. Yumshoqqina buyruq shaklini ham bildiradi. I wish you would stop tapping degan mana bu misol uchun. Mana I wish you would stop shouting. Burada ko'proq buyruq ma'nosida kelyapti. Please
please stop shouting degan ma'noda, please iltimos baqirishni bas qiling ma'nosida. Ya'ni ko'proq bu yumshoq buyruqqa ham o'xshab ketadi, ya'ni polite imperative ga ham o'xshab ketadi. Mana bu yerda would qo'llaniladi, ko'ryapsiz. Bu ko'proq ham shikoyatga ham o'xshaydi, chunki u baqirib-baqirib odamni asabi bo'ynagandan keyin shikoyatga ham o'xshab ketadi. Misol uchun, if only the wind misol uchun stop, the wind would stop blowing. Qaniydi shamol esishdan to'xtasa. Mana bu yerda ham shikoyat ma'nosi ketyapti, yoki vaziyatni o'zgarishini xohlayapmiz. Demak, misol uchun biz xohlayapmiz yoki change in the situation desak ham bo'ladi bu yerda. Yoki mana bu boshqa misollarga ham qaraymiz hozir. Mana vodga e'tibor bering. Xo'p, misol uchun mana bu yerda bor. Mana qani qaraymiz, demak, shikoyatda. Xo'p. Mana agar hozirgi va kelasi zamonda biror bir ishlar qilishni yoki biror narsa o'zgarishini xohlasak, quyidagi qurilmani qo'llaymiz. Ammo bu xohishimiz haqiqatdan yiroq, ya'ni amalga oshmaydi. Bu ko'proq shikoyat ma'nosini beribdi, shikoyat degan ma'noda beriladi. It's raining cats and dogs. Rain cats and dogs degan jala qo'ymoq degani, ko'p yomg'ir yog'mo, jala qo'yyapti. I can't go out, tashqariga chiqa olmayman. I wish that it would stop raining. Qani yomg'ir yog'ishdan to'xtasa deyapti, ko'ryapsizmi? Demak, yomg'ir yog'ishni to'xtasa, bu bizni keyin to'g'ri yomg'irdan shikoyat qila olmaymiz. Bu shunchaki vaziyatni o'zgarishini xohlaymiz, xolos. He wishes that his parents would buy him a car. U xohlayapti uning ota-onasi unga mashina olib berishini. Demak, bu ham xohish istakka o'xshagan, xohish istak, lekin shikoyatga ham yaqinroq turadi bu. Yoki I wish that you wouldn't drive so fast. Mana bu endi to'shna shikoyat. Qaniydi unchalik tez haydamasangiz deyiladi. Mana bu misol bor. Qaniydi o'qituvchimiz bizga ko'proq test bersa degan gaplar ham bor. Mana bu ham aynan vod bilan berilgandi. Misol uchun, xo'p, we wish our teacher misol uchun would give us more homework misol uchun. Qaniydi o'qituvchimiz bizga ko'proq vazifa bersa. Bu ham ko'proq shikoyatga o'xshab ketadi, chunki siz mana shuni orqali biroz jahlingiz chiqmagandir, lekin baribir bu yerda ko'proq narsa xohlayapsiz yoki vaziyat o'zgarishini xohlab, ko'p sal shikoyatga yaqinroq turadi bular. Shuning uchun ham bu yerda would bilan bersangiz yaxshi bo'ladi. Yoki mana keling, mana bu yerda, xo'p, demak, stop blowing, insulting people. Yo'q, bu yerda yangi narsa o'zi yo'q ekan, deyarli aytib bo'libmi. Mana wish bilan ifodalik would qo'llaniladi, deyapti, qarang. For a polite imperative, demak, buyruq shakli, yumshoq, moqishmoblali buyruq. Mana I wish you would stop shouting. Va yozdim bu misolni. Please stop shouting, deyapti. Yoki express our wish for a change in situation. Vaziyatdagi birorta o'zgarishni xohlasak yoki kimnidir xulq-atvori bizni jahlimiz chiqarayotgan bo'lsa degani, mana bu yerda endi bu shikoyat narsa bo'ladi. I wish the wind would stop blowing. If only John would stop insulting people. Qaniydi John odamlarni haqorat qilishni to'xtatsa degan ma'no. Ko'proq bu yerda stop keladi, ko'rasizmi? Deyarli hamma joyda stop. Stop, stop, stop. Ko'proq stop ishlatiladi. Xo'p, shunday ekan, buni menimcha bor shu, boshqasini aytib o'tmoqchi emasman. Agar faqat shikoyat bilan oddiy gaplarni ajratib olsangiz, bular juda maqsadga muvofiq bo'lardi. Keyin yuqorida aytib o'tdim, mana bu yerda agar xohlasangiz, bu yerda was qo'llashingiz ham mumkin dedim, shu yoddan chiqmasin. Agar was bo'lmasa, agar why bo'lmasa was olinglar, was bo'lmasa why, lekin he sheetdan keyin was olish shart. Uzr, aytmoqchimanki, agar misol uchun sizga mana bilasiz was qachon kelishini, why qachon kelishini bilasiz, to'g'rimi? Agar ertaga testda misol uchun why ham was ham bo'lsa-da, was olsa ham bo'lar ekan deb we, you, they'dan keyin hech qachon was olmang. Why'ni o'zini oling. Chunki ulardan keyin bilasiz, oddiy qonun qoidaga was kelmaydi. Buni yozib qo'yay. Kelishdiki? Yaxshi, demak, men bu wishli gaplarni to'liqroq shakli umid qilamanki, ancha tushunib qoldinglar. Faqat bularni yana yaxshilab qarab, ko'proq misollarga e'tibor beringlar. Misollar eng muhim narsa. Chunki misolga qarab odatda ko'pchilik ko'p narsani tushunib olishi mumkin. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat.